endi yana mana shu sekvensiya haqida gaplashamiz. Bu yerda do'stlar, e'tibor bering, mana shu daroshkamiz bor. Mana shu daroshkani siz mana bu yerga sichqonchani olib kelib, xohlaganingizni katta qilishingiz mumkin. Masalan, mana bunday qilib tortaman, maydagina qilib qo'yishingiz mumkin. Daroshkani xohlasangiz baland qilib qo'yishingiz mumkin. Xuddi shunday audio daroshkani ham katta, kichik qilishingiz mumkin. Bu endi o'zingiz uchun, o'zingizga qanday qulay bo'lsa, qanaqangi kattalikda xohlasangiz, shunaqangi kattalikda qilishingiz, o'zgartirib ishlashingiz mumkin. Bu o'zingizga, o'zingizga bog'liq, o'sha ishlash jarayonidagi qulaylik, noqulayliklarga bog'liq. Buni yana o'zgartirish yo'llari bor. Bu narsani o'zgartirish yo'llari klaviatura orqali Shift minus knopkani bossangiz, masalan, Shift minus knopkasini bosaman, hamma daroshka maydagina bo'ladi. Shift minus esdan chiqarmang. Yoki Shift plus knopkasini bosaman, Shift plus knopkasini bossam, barcha daroshkalar mana maksimal darajada kattaradi. Shift minus, Shift plus, Shift minus, Shift plus. Keyin bu daroshkalarni yana katta kichik qilish yo'li klaviatura orqali Ctrl plus knopkani bossangiz, video daroshka katta bo'ladi, mana bunday. Mana qarang, Ctrl plus bosaman, video daroshkalar katta bo'lyapti. Minus qilaman, mayda bo'ladi. Ctrl bilan minus. Ctrl plus katta qiladi, Ctrl minus mayda qiladi. Audio daroshkani esa Alt plus, Alt minus, Alt plus, Alt minus orqali katta qilib olishingiz mumkin. Endi do'stlar, masalan, mana bu faylni olaylik, mana shu hozirgi faylimizda. Siz mana shu yerda mana bu audio daroshkasi sizga kerak emas, masalan. Siz bu audio daroshkasini olib tashlab, bu yerga musiqa qo'ymoqchisiz. Buni olib tashlashni yo'lini ko'rsataman. Masalan, ustiga bossangiz, bu ko'ryapsiz, birdaniga ikkita fayl ham tanlanadi, ham video ham audio tanlanadi. Buni Alt knopkasini bosib turib, audio daroshkani alohida tanlash uchun Alt knopkani bosib, audioni ustiga bosasiz. Va Q tugmasini bosib o'chirib tashlashingiz mumkin. Tushundingizmi? Alt hamda tanlaymiz, Q ketdi. Audio daroshkamiz o'chib ketdi. Buni yana bitta yo'li bor, hozirga ko'rsataman. Mana bu yerda mana bunaqa knopka bor, mana bu strelkacha, linked selection deyapti. Agar mana shu linked selection yoniq bo'lsa, video hamda audio daroshkalar bir-biriga bog'liq bo'ladi. Bir-biriga bog'liq bo'ladi. Agar mana shu linked selection knopkasi o'chirilgan bo'lsa, bu audio hamda video daroshkalar bir-biridan ajraladi. Mana ko'ryapsizmi? Hozir bu knopka o'chirilgan, ikkalasini men alohida tanlashim mumkin. Xohlasam oldinga, xohlasam orqaga surishim mumkin. Keyin, mana bu yerda yana bitta tugmacha bor. Snap deyilgan, bu o'sha magnit tugmachasi, snap deyiladi. Bu nima vazifani bajaradi? Agar hozir e'tibor bering, bu snap yoniq bo'lsa, masalan, men mana bu faylni tortaman. Agar tortgan vaqtingizda mana bu uchiga qarang, u avtomatik yopishishga harakat qiladi. Ya'ni magnit shuni anglatadiki, yopishtirgich hisoblanadi. Mana bu fayl o'zini ma'lum bir joyga, ma'lum bir stiklarga yopishishga harakat qiladi. Agar bu magnitchani o'chirib qo'ysak, bu faylimiz yopishmaydi, o'zingiz xohlagan joyga surib qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Lekin bu juda ham qulay instrument, shuning uchun bu har doim mana shu snapda yoqib qo'yishni men maslahat beraman. Endi bu ham u joyiga qarab ishlatiladi, bir xil joyda kerak bo'lib qoladi, bir xil joyda kerak emas hisoblanadi. Lekin odatda yoniq turadi. Do'stlar, hozirgi bu videolarimiz, bu sizga aytib o'tgan gaplarim sizga qanaqadir zerikarlidek tuyulishi mumkin, lekin bu juda ham muhim hisoblanadi. Aynan mana shu sizga tushuntirib o'tgan narsalarni aniq o'rganishga harakat qiling, chunki eng asosiy osnova, nima deydi, fundament hisoblanadi. Muhimi mana shunaqangi mayda-chuyda narsalarni bilib olsangiz, keyingi darslarimiz juda ham oson bo'ladi. Boshlanishida mana shunaqangi sal qiyinchiliklar, juda ham mayda narsalarga ahamiyat berish kerak va o'sha diqqat bilan o'rganib, hammasini bironta joyini o'tkazib yubormasdan o'rganishga harakat qiling va sabrli bo'lishni sizga maslahat beraman.
Endi yana bitta nastroyka haqida gapirib o'tmoqchiman. Historiya haqida. History degan panelimiz bor. Hozir sizga ko'rsataman. U panelni chiqarib olishimiz kerak. Windows oknosiga kirasizdaginim History degan panelni chiqarib olasiz. Bu history nima degani? Bu siz masalan mana shu montaj paytida har xil amallarni bajardingiz. Masalan, o'chirdingiz faylni, buni bu yoqqa surdingiz, yana buni tortdingiz, buni kopiya qilib qo'ydingiz. Har xil montaj qilyapsiz-da. Masalan, bironta proyekt ustida ishlayapsiz, har xil amallarni bajarasiz va siz qilayotgan har bir harakatingiz mana shu yerda, mana bu history panelida yozib boriladi. Agar mana shu panelga e'tibor bersangiz, barcha ishlatgan qilgan ishlaringiz, o'chirgan narsalar, hamma narsa yozib boriladi. Bu narsa operativ xotiraga yozib boriladi. Siz bu narsalarni Ctrl Z tugmasi orqali orqaga qaytarishingiz mumkin. Masalan, Ctrl Z qilsangiz, mana qilgan ishlaringiz orqaga qaytib ketaveradi. Va buni limiti bor, bu narsani limiti. Bu limitni qanday ko'rish mumkin? Agar historyni mana shu history panelini mana bu tugmachaga bossangiz, mana bu yerda settings knopkasi bor. Mana shu settings knopkaga kirsangiz, bu yerda history states deyapti. Bu 32 ta turibdi hozir. Mana shu ko'rsatkich. Bu degani siz qilayotgan ishni 32 tasini bu eslab qoladi. 32 tadan oldingi ishni saqlanib qola olmaydi. Mana shu narsani men ko'paytirib qo'yishni maslahat beraman. Masalan, taxminan 100 ta qilib qo'yaylik. Agar bu sizning operativ xotirangizga bog'liq, qancha mana shu значениyani qancha ko'p qo'ysangiz, operativ xotirangiz ham shuncha ko'p to'lib boradi. Shuning uchun operativ xotirangizga e'tibor qiling. Men odatda meniki 32 ta turibdi. Men odatda 50 qilib qo'yaman. Siz xohlasangiz masalan 100 tagacha qilib qo'yishingiz mumkin. U degani siz agar mana shu bironta joyda montaj qildingiz, qayerdadir bir joyda xatolikka yo'l qo'ygan bo'lasiz. Qayerdadir bir joyda mana shu montaj payti bir narsa sal noto'g'ri ketgan bo'ladi. Endi bu mana shu qilgan ishlaringizni hammasini siz orqaga qaytarib borasiz. Va agar o'sha 100 ta amal qilib qo'ygan bo'lsangiz, boyagi значениyani 100 ga qo'ygan bo'lsangiz, o'sha 100 tani ichida qolgan bo'lsa, Ctrl Z ni bosib siz o'sha joyga qaytishingiz mumkin bo'ladi. Agar 100 tadan ham oldin o'sha xatoni qilgan bo'lsangiz, u joyga qayta olmaysiz. Endi Ctrl Z tugmasi orqali bu qilgan ishlaringizni orqaga qaytarishingiz mumkin. Yana bitta tugma bor, bu Ctrl Shift Z. Agar Ctrl Shift Z ni bossangiz, qilgan ishlaringiz yana oldinga ketadi. Mana bu panelga e'tibor bering, mana shu history paneliga. Ctrl Z ni bossam orqaga ketadi, atmena bo'ladi. Ctrl Shift Z ni bossam oldinga ketadi. Bu ham juda muhim, kerakli narsa bo'ladi. Endi bu history panelimizni yopib qo'yamiz. Bu bizga kerak emas. Bu yerda buni foydasi yo'q. Yana navbatdagi bitta foydali instrument haqida sizga o'rgatib ketaman. Masalan, siz montaj qilyapsiz. Montaj qilish jarayoningizda, mana shu liniyangizda, montaj liniyasida fayllar ko'payib ketadi. Masalan, bir gala fayl bo'lib ketishi mumkin montaj payti. Masalan, mana buncha yoki mana buncha bo'lib ketishi mumkin. Hozir sizga misol ko'rsatyapman-da. Xo'sh, masalan, mana shuncha fayl bo'lib ketdi. Endi bu fayllarni siz masalan siljitish kerak. Siljitishga to'g'ri kelib qoladi. Masalan, oldinga yoki orqaga siljitishingiz mumkin. Buning uchun masalan hammasini tanlab, mana shunday hammasini tanlab tortsangiz bo'ladi biron joydan ushlab. Oldinga yoki orqaga. Endi mana shu fayllarni tanlashda yana bitta yo'li bor. Bu mana bu yerda bitta tugmacha bor, instrumentimiz. Mana bu tugma. Track Select Forward Tool deyiladi. Mana shu tugmani tanlasangiz, mana shu instrumentni mishka o'zgaradi. Mana ko'ryapsiz, mishka o'zgaradi. Mana shu xohlagan joyga bosgan paytingiz, masalan, mana bu yerdan bossangiz, mana shu strelka ko'rsatib turgan hamma faylni, orqasidagi barcha faylni tanlaydi. Masalan, men bu yerdan bosaman yoki bu yerdan bosishim mumkin. Xohlasam bu yerdan bosishim mumkin. Bu mana shu hamma faylni strelka turgan joydan o'ng tarafidagi barcha fayllarni tanlaydi va siz tanlash bilan birga bu fayllarni siljitishingiz mumkin. Masalan, men shu yerdan ushlayman u mishkani qo'yib yubormasdan tortaman fayllarni mana. Tortdim
yoki orqaga tortaman yoki oldinga. Bu ham juda ham qulay instrument, ko'p ishlatamiz bu instrumentni montaj paytida. Shuni eslab qoling. Bu instrumentni tanlash uchun mana shu panel orqali mana bu tugmaga bosib tanlashingiz mumkin. Yana bitta yo'li yoki Shift A knopkasini bossangiz ham mana shu instrument ishlaydi. V ni bossam oddiy kursor bo'ladi. Mana bu kursorimiz oddiy kursor V. Shift A ni bossam o'sha boyagi tanlaydigan kursor selection tool hosil bo'ladi. Yoki yana bir yo'li Ctrl A ni bossangiz hammasi tanlanadi. Mana shu doroshkadagi Ctrl A ni bosaman, hamma fayllar tanlanadi. Endi mana shu instrumentni Shift A ni bosyapman men, Shift A ni bosaman. Instrumentning yana bir qulay tarafi, masalan, har bir mana bu doroshkamiz bor. 1, 2, 3 ta doroshka turibdi, video doroshkasi. Agar mana shu instrument tanlangan holatda Shiftni o'zini ushlab tursangiz, ikkita strelkamiz bitta bo'ladi, e'tibor bering. Men hozir Shiftni ushlayapman, Shift knopkani. Va mana shu har bir bitta doroshkadagi fayllarni tanlash mumkin. Masalan, buni, xohlasam buni, xohlasam buni, xohlasam buni tanlashim mumkin. Bu ya'ni agar ikkita bo'lsa hammasini tanlaydi, agar bitta bo'lsa faqat mana shu doroshkadagi fayllarni tanlaydi. Bu narsalar ertaga keyingi darsliklarimizda juda ham ko'p kerak bo'ladi, eslab qoling. Agar iloji bo'lsa, bironta daftarcha yoningizga olib qo'yib, o'sha daftarchaga yozib qo'ysangiz ham ertaga sizdan chiqib ketmaydi, yoningizga olib qo'ysangiz maqsadga muvofiq bo'ladi.